30 yildan beri Amerikada Faqat logistika sohasida emas, qayilib ketdim, politsiyachi to'xtash. Shuna o'tirgan ekanda, qorong'ida kutib o'tirgan ekan, shuna ushladi meni. mana частный maktabda bo'lsan, davlat maktablarida bo'lsanda qanchalik farqli? Rangli videoni uzatishni o'zbek ixtiro qilgan. Особенно yosh kattaligi juda ham qiyin. Aziz do'stlar, mana bugun Xudo xolasa bugungi suhbatdoshim, mana o'zimni shu yoshligimdagi sinfdoshim, 30 yildan beri Amerikada istiqomat qiladigan sinfdoshim Sharof. Ko'pchiligi qizuv Sharof, misol uchun mana shu maktabni bitirganingdan keyin ketdingda, to'g'rimi? 30 yil Amerikada hayot kechirish bu juda ham uzoq muddat, umringni yarimidan ko'pi Amerikada o'tdi. O'zi mana shu sinfdosh deganda bitta naqa bor, mana shu bunaqa aytib ketmoqchiman. Sinfdoshlarcha sal boshqacharoq bo'ladi-da. Misol uchun boshqa klubga qaraganda sinfdoshlarning klubi umuman boshqacha bo'ladi. Sinfdoshligi sani mansabing, sani amaling, amaldormisan, boymisan, badavlatmisan, hashamatmi, villami, u umuman uni qizig'i yo'q. Sinfdoshlar uchun sen oddiy bitta bolasan. O'sha yoshlikdagi qanaqa bo'lsang, shu katta bo'lganingdan keyin seni faqat shunaqa ko'rishadi-da. Mana yig'ilamiz, misol uchun gaplashamiz-da, sinfdoshlar bilan uchrashish nimasi zo'r, yoshlikni eslatadi. To'g'ri. Necha yoshda bo'lishingdan qat'iy nazar ko'rishganingda agar bilsang, hamma yoshlikka qaytadi. Faqat shu yoshlikda bo'lgan mavzularni gaplashasan, ancha yosharasan-da. Shunaqa. Buni misol uchun sinfdoshlar uchrashganda yaxshi biladi. Chunki ko'pchilikda shunaqa deb o'ylayman. Chunki sinfdoshlar bu umuman boshqacha. To'g'ri. Xo'p, Sharof nima deydi? O'zbekistonga xush kelibsan deydi. Rahmat. Xo'p, endi ko'pchilikga qizuv, Amerika bu sehrli diyor, masalan, pullar diyori ham deyshadi. Bu qanchalik haqiqat bu narsa? Endi avvalambor rahmat. Shu fursatda foyda birga o'tirib yana ozgincha suhbatlashyapmiz. Mana Xudoga shukr keldik, O'zbekistonga kelib turamiz mana shunaqa. Yurtimizni sog'inib, oilamizni sog'inib kelamiz. Madaniyatimizni. Amerika endi ikki xil rasmi bor. Bittasi odamlarning o'ylagan o'sha kinoda ko'rgan anaqasi bor, o'sha rasmi qolgan odamlarda hayolida tushuncha bor, shunaqa tushuncha bor. Keyin borganda realni ko'rinadigan asosiy Amerika bor. Bu Amerika boshqacha, umuman boshqacha. O'tda ham o'zini tarozi bor, qiyinchiligi bor, yaxshi yomon taraflari bor. O'shalarni hammasini to'g'ri taroziga qo'yish kerak. Borganda, ko'rganda ko'plar juda ham boshqacha fikr bilan boradi. Amerikaga borib, bir xillari qaytib keladi, tez bir xillari naql olmaydi, o'sha joyga o'rgana olmaydi. Adaptatsiya qilish, mana shunaqalar qiyin bo'ladi bir xillari. Особенно yosh kattaligi juda ham qiyin. O'tda juda ham boshqacha kultura, madaniyat boshqacha, odamlarni gaplashish boshqacha, hayot boshqacha umuman olganda. Yoshligi endi boshqacha, ularga qiziq bo'ladi hamma narsa. Nima deydi? O'tdagi hayot, hamma o'tdagi narsalar boshqacha bo'ladi, ularga qiziq bo'ladi. Lekin hamma joyi ham yaxshi yomon taraf bo'lgani uchun shu taqqoslab odam o'ziga xulosa qilib olish kerak. O'sha yaxshi taraflarini olib, yaxshi taraflarini o'rganib, o'sha yaxshi taraflarni qilsa, qiladigan o'sha maqsadiga erishishga o'sha tezroq yordam beradi, tezroq o'sha maqsadiga yetadi. Shunaqa. Xo'p, endi bitta savol, mana maktabni bitirib ketding-da. Bu taxminan shu bir 15 yoshingda bo'ladi, to'g'rimi? Maktabni bitirib ketding. Shu ketganingda nima maqsad bilan ketding? Misol maqsad bo'lganmi? Misol uchun men seni o'tda kimdir kutib oldimi? Misol uchun kutib olganmi yoki tavakkal qilib shunda olib ketib yordingmi? Maqsad nima edi? Maqsad juda yaxshi savol. Ko'plar masalan Amerikaga kelganda maqsadi boshqacha bo'ladi. Masalan, bor pul topay deydi, bir narsa topay. Ayniqsa hozirgi kunda yoshlar tushunchasi, boraman, pul topaman, boy bo'laman. Boyib ketaman bu narsa. Bu endi sal noto'g'riroq menimcha tushuncha, chunki endi mayli bir xil shuni xohlaydi, lekin endi bir xillarning holati shunaqa bo'lishi mumkin, lekin baribir maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Niyatni, maqsadni to'g'ri qo'ysa, o'sha niyatga tezroq yetiladi-da. Meni maqsadim shu yoshligimdan shu chet elda o'qib, o'sha chet elda
ilmni o'rganib hunarni o'rganib shu intilish bor edi. O'sha yerda bir boshqacha ular o'rgatadi, boshqa fanlar bor, o'shalarni o'rganib bir yaxshi bitta kasb egasi bo'lish uchun o'sha yerga ketganmiz hunar o'rganish uchun. Unaqa pul topish va bunaqalar umuman hayolimizda bo'lmagan. Men o'sha Amerikaga borganimda cho'ntagimda $300 bo'lgan, bo'ldi, boshqa pulimiz bo'lmagan. Endi u paytda oyimlar o'qituvchi bo'lganlar, adamlar professor. Lekin mana adamlar bu ketishimga katta sababchi bo'lganlar. Shu adamlar haqida ozgincha aytib beraman, chunki ular ham 17 yoshlarida Moskvaga ketganlar o'qishga. Ularni jo'natib yuborishgan, chunki fizikadan, matematikadan juda kuchli bo'lganlar. Fizik olim bo'lganlar. Olim bo'lganlar. Endi bitta narsa aytaman, lekin buni ko'plar O'zbekistonda, даже dunyoda bilmaydi bu narsani. Shu yerdan kosmosga, koinotga rangli videoni uzatishni o'zbek ixtiro qilgan. Buni ko'plar bilmaydi. Hayotimizda bu yerda ko'plar bilmaydi. Shu adamlar bo'lganlar, shu adamlar katta professor, doktor nauk bo'lganlar, shuni ixtiro qilganlar. Ixtiro qilib, juda ham katta sovrinlar, medallar olganlar o'sha Rossiyadan, Moskvadan. Даже shu yerda kelib, nomlari chiqmaganmi shunda? Shu nomlari chiqqan, endi u paytda bunaqa ishlar sal bekitilgan, unaqa qilingan, lekin ular juda katta shunaqa narsaga sazovor bo'lganlar. Даже mana Sharof Rashidov ularga orden bergan. Shu orden bergan, juda hurmat qilganlar shu Sharof akani, menga o'sha ismlarni qo'yganlar. Sharof shuncha, meni ismim Sharof Rashidovich, adamning oti Rashid aka. Sharof Rashidovich, o'shancha juda g'ururlanganlar, juda xursand bo'lganlar. Shu o'zbekni ko'kragi yuqori yursin, mana shu qilgan ishlarimiz hammasi xalqqa, yoshlarga ibrat bo'lsin deb shu ishlarni qilganlar. Shu ular o'sha 17 yoshda ketib shunaqangi naqalarga erishganlar. Biza shuni juda katta cho'qqilarga, endi bizaga ham shu ibrat bo'lib qolgan. Shu bizaga har doim aytadilar. Shu 35-40 yoshinggacha tinmasdan ishlaysan. O'shanda keyin 40 yoshdan keyin rohatni ko'rasan. O'sha ish qilgan ishlaringni, o'qishlaringni hammasini shunaqa deb tushuntirardilar. Har doim o'sha mashina bizaga qulog'imizga quyib, nasihatlar qilib aytardilar. Shu ketishimdan oldin yana bitta bir narsa aytdilar, juda menda o'sha esimda qolgan. Aytdilar, shu o'g'il bola kemaga o'xshagan bo'ladi. Shu kemaga o'xshab, mana hozir ham portdan ketyapsan, okeanda har xil notinch to'lqin bo'ladi, qiyinchilik, shtormlar bo'ladi, qiyinchiliklar bo'ladi. O'shalardan o'tib, ozgincha chidasang, keyin o'sha joyingga, manzilingga, sokin joyga kelib, o'sha manzilingga yetib olasan. O'shaning uchun o'shani eslab qolgan deb aytuvdilar menga. O'shanga endi o'shalarning nasihatlari hammasi menga katta dars bo'lgan. Shunaqa qilib o'sha ko'pchilik mana Sharof mana shu gapingga odamlardan esladimda, ko'pchilik mendan so'raydi, savol beradida. Aka deydi, motivatsiyani, energiyani qayerdan olasiz deydi. Shu o'rinda bitta narsani aytib ketaman, motivatsiyani eng zo'rini ota beradi. Ota hayotdagi erkak kishi uchun, ayniqsa erkak kishi uchun eng zo'r motivator bu ota bo'ladi. Chunki ota farzandiga hech qachon nima deydi, noto'g'ri yo'ldan ketsin deb maslahat bermaydi. O'zini qilgan xatolarini shu farzandim qaytarmasin deb turib, to'g'ri yo'l ko'rsatishga harakat qiladi. To'g'ri. Shu to'g'ri bo'lsin deb turib, chunki har doim to'g'ri yo'lni ko'rsatib bergan. Shuning uchun ota bu o'g'il bola farzand uchun eng zo'r motivator. To'g'ri, motivatsiyani misol uchun erkak kishi boshqa yo'llardan ham oladi. Lekin agar to'g'ri motivatsiya olaman degan odamga men otani, sen hozir aytib o'tganingdek, nasihatlarini olish kerak. Juda to'g'ri. Chunki albatta misol uchun duosini olib, misol uchun o'sha ko'rsatgan yo'llarini misol uchun to'g'ri, misol uchun foydalansa, albatta xudo xolasa zo'r natijaga erishadi. Energiyani inson onasidan oladi. To'g'ri. Ona o'g'il bola uchun ham, qiz bola uchun ham zo'r energiya hisoblanadi. Oddiy misol, mana misol uchun erkak kishi ko'chada ko'p yuradi, har xil misol uchun g'am, tashvish, juda ham ko'p muammolar borda, ko'chaga chiqqandan keyin. Misol uchun uyga keladida, endi misol uchun baribir erkak kishi uyga kelgandan keyin baribir tinchlanish xohlaydi. Onasi bilan o'tirib, yarim soat o'tirib suhbat qursin.
ko'chadagi g'am tashvishlari borku Esdan esdan chiqib ketadi. O'zi bu umuman ilohiy, bu Alloh tomonidan berilgan bir kuch bo'ladi. Ona bilan o'tirganda onadan shunaqangi nur talanar ekan, shunaqa energiya bor ekan, farzandiga o'tadi. Ha, to'g'ri. U erkak kishi misol uchun ko'chadagi anu tashvishlarini yoki problemalarni kelib onasiga gapirish kerak demoqchi emasman. Uni gapirish shart emas. Lekin Prosta onani oldida bir yarim soat, 1 soat o'tir, juda to'g'ri. bo'ldi, shu energiyani olasan. Da. O'sha muammolarni misol uchun to'g'ri bu hal qilib bermaydi muammolarni, hal qilib qo'ymaydi, lekin baribir iloji boricha seni tinchlantiradi. To'g'ri. Shuning uchun ota-ona ham motivatsiya ham energiya tarafidan bu dunyodagi eng zo'r bir hisoblanadi. Juda qo'shilaman 100% shu gapingga. Onamlar ham 40 yil dars berganman 64-maktabda. Ko'p ularni o'quvchilari bo'lgan, hali ham eslashadi. Ular ham shu juda qattiq ishlaganlar, juda yaxshi ko'radilar, dars berishni, o'quvchilarni juda yaxshi ko'radilar, juda hurmat qilishardi. Ular ham sen aytgandek shunaqangi bizga yaxshi nasihatlar berib, o'sha aytgandek duolar qilib, o'sha bizani podдержка qilib, o'sha yordam berib, ko'p yaxshi nasihatlar berganlar. Sen aytgandek o'sha energiya olardik. Ularga qachon telefon qilsam, sal ko'nglim yozilib, o'sha sal bizga dalda bo'lib, yana davom etardik. Endi uzoqda ishi baribir qiyin, musofir bo'lish, boshqa joyda juda qiyin. Buni bilmasdan turib ko'pchilik misol uchun mana borasan, u yerda ishlaysan deydi, "Mabda nima yo'qmi, o'zingning vataning bor" deydi, bilmasdan turib endi gapirish ham noto'g'ri, noo'rinli deb o'ylayman, chunki u odamni, insonni boshidan hayotida nima o'tganlarini bilmaysan. U ham o'ynagani ketmagandir o'tga, to'g'rimi? Ishlagani ketgan, shu oila bola chaqamni boqaman deb ketganda, musofirchilik bu juda ham qiyin. Uni mana sen misol uchun 30 yildan beri musofirchilikdasan. Shunaqa. Lekin boshingdan nimalar o'tgan, qanaqa qiyinchiliklar, misol uchun to'g'ri, xursandchilik kunlar ham juda ham ko'p bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin buni bilmasdan turib fikr bildirish menimcha noto'g'ri bo'ladi deb o'ylayman-da. To'g'ri. Men yana bir narsa, men o'sha uzoq vaqt u yoqda yurganim uchun yana ham ko'p o'zimizni madaniyatimizni, o'zimizni urf-odatlarimizni yana ham yaxshiroq qadriga yetaman. Ko'p narsalar to'g'ri yetilgan bizani mana shu madaniyatimizda, bizani o'sha odoblarni o'rgatilgan, kattalarga hurmat qilish, boshqa har xil o'sha narsalar to'g'ri ekan bu narsalar. Chunki mana hozir men u yoqdagi madaniyat ko'raman, Amerikadagi boshqa mamlakatlarda ham taqqoslab ko'rsangiz, baribir bizda ko'p narsalar to'g'ri yetilgan. Shuni endi yoshlar bir xillarda tushunishmaydi. Solishtiramiz, misol uchun solishtirgan O'zbekiston Amerikada, misol uchun to'g'ri Amerika bu rivojlangan mamlakat. Misol uchun biz ham mana sekin-sekin xudo xolasa rivojlanyapmiz. Madaniyatimiz lekin misol uchun bilmayman, men shunaqa deb o'ylayman, bizning madaniyatimiz juda ham yaxshi. Solishtirganingda qanchalik farq? Aynan shu madaniyat. Men misol uchun iqtisodiyot to'g'risida gapirmayapman, aynan madaniyat. Ancha farq bor. Masalan, baribir kattalarni hurmat qilish, mana bu ota-onani yoshi katta bo'lganda qarab, orqasidan nima qilish, hurmat qilish, mana shunaqa e'zozlash, mana shunaqa juda ham muhim-da. Bu narsalar hozir yo'qolib ketyapti. Masalan, chet elda, Amerikada, chet elda endi ularda boshqa problemalar, mentalitet boshqa, tushunish boshqa. Masalan, Amerikada 18 ga to'lishing bilan seni uydan chiqarib yuboradi. Borib o'zing hayot, sen o'zing yashab, o'zing hayot qilib, mustaqil hayot boshlashing kerak. Ko'pincha bu narsa yaxshi, bir tarafdan bu narsa yana faqat o'zini o'ylaydigan mentalitet ham chiqib qoladi. Bu keyin ota-onasiga juda ham yaqin bo'lmaydi bu ham. O'shaning uchun bizda yaxshi, masalan, har doim ota-ona bolasi bilan ko'rishib turadi, nima qiladi. Mana shunaqa narsa sal yo'qolib ketadi bu yerda. Chunki bola o'zi bo'lib, alohida bo'lib, anaqa bo'ladi, nima deydi, uzoqlashib ketadi. O'shaning uchun ularda bir yilda bir marta mana bu Thanksgiving deydi, yaxshi o'sha har o'shanda uchrashib, oilalar bir marta ko'rishib yuboradi bir xilda. Bir yilda bir marta-da. O'shaning uchun endi o'shaning uchun hamma joyga aytdimmi? Lekin bu majburiy, bir yilda majburiy keladi, ko'rishib ketadi. O'shaning uchun bizadagi har xil o'sha urf-odatlar, shunaqalar tarbiyalar baribir bizada yaxshi. Madaniyatimiz yaxshi. Chunki baribir bizada o'sha baribir aytganingdek ota-ona uyi qo'rg'oni, uyi boshi. O'shanda keyin bola ham energiya oladi, ham o'sha yerga kelib yana yengillanadi, yaxshi nasihatlar oladi, keyin hayoti ham yaxshi bo'ladi o'shanda. Mana shunaqa taraflardan biz juda oldindamiz, yaxshimiz. Lekin bu yerda ham rivojlanishlar yaxshi ketyapti. Mana qancha men ko'rdim, bu yerda texnologiya boshqa anaqalarda yaxshi rivojlanishlar ketyapti. Lekin men bu
shu tarbiya asosida hozir judayam muammo hozir Amerikada borib qolgan o'zbeklar keyin bilishim bo'yicha zakon bo'yicha Qiynalyapti. juda ham bir anaqa bor, bolani urib bo'lmaydi. to'g'rimi? Bolani urib bo'lmaydi. Qamalib Ha, ketishga. bolani urib bo'lmaydi, bolani qattiq bundoq anaqa urish bo'lmaydi. Bu ham sal o'sha tarbiya qilishga qiynalishyapti hozir. Mana ko'p o'zbeklarni bilaman Amerikada. Bu juda ham katta muammo ular uchun. Bola tarbiyasi. Bir xillari tanishlarimiz umuman ko'chib ketishdi, Toshkentga qaytib kelishdi. Yana mashinasini deb tarbiya qilisha olmadi. Bu yoqda endi yaxshiroq tarbiyasi, maktabi yaxshi tarbiya oladi deb o'ylashdida, lekin baribir ota-onalarga bog'liq hamma narsa-da. Oxirisi qayerda bo'lmasangiz, Amerikami, Avstraliyami, baribir o'sha qush uyda ko'rganini qiladi deydi-yu, o'sha inida ko'rganini qiladi. O'shaning uchun baribir o'sha ota-onani birinchi bergan o'sha tarbiyasi qaysi mamlakatga bormasa o'sha ta'sir qiladi. Endi muhitdan juda katta ta'siri bor. Buni anaqa qilish kerak emas. Chunki baribir atrofdagi odamlar, o'tdagi madaniyatlar ham ta'sir qiladi, lekin baribir o'sha yaxshi nima deydi, Amerikada foundation deydi, tagidagi fundament mahkam bo'lsa, bolaga har xil boshqa narsalar ta'sir qilmaydi. Yaxshi o'zini o'sha anaqasini, tarbiyasini ushlab qoladi. Xo'p, endi mana bunaqa narsa, misol uchun boya aytganingdek, aytsan, onam o'qituvchi bo'lganlar. Buni men juda yaxshi bilaman. Xo'p, Amerikada misol uchun mana ta'lim sohasida misol uchun to'g'ri, tarbiyada ozgina muammolar bor. Uni kimlardandir eshitdim. Said boyga aytganingdek qaytib kelganlar ham bor. Bolalarimizda sal qiynalyapmiz deb turib O'zbekistonga qaytib kelganlar ham bor-da. Shunaqa ham bor. Lekin aynan ta'lim sohasida qanchalik e'tibor kuchli? Ta'lim. Ta'limda endi e'tibor kuchli, u yerda ham ta'limda har xil yo'nalishlar bor. Bir xillari o'sha davlat maktablari bor, keyin частный maktablar bor, xususiy maktablar bor. Diniy maktablar ham bor, har xil. O'sha u yerda ham programmalar har xil bo'ladi. Lekin baribir o'sha odamlarning qiziqishi, bolalariga bo'lgan qiziqishiga qarab ota-onalar ham o'zi tanlaydi qatga yuborishni bolalarini. Bir xillarda o'sha qimmat bo'lsa ham o'sha xususiy maktabga yuborishadi. Masalan, matematika yoki kompyuterga berilgan bo'lsa, bola o'sha направление bo'yicha, yo'nalish bo'yicha yuborishadi. Lekin u yerda ahamiyat juda katta. Bolaga shu iloji bo'lsa, shu ertalabdan kechqurungacha bir narsa bilan shug'ullanishni xohlashadi. Bo'sh vaqt qolmaydi. Bo'sh vaqt qolmaydi. Shu tanishlarimiz bor, bolalarini постоянно bu yoqqa olib yurishadi mashinada, chunki u krujokka, bu krujokka olib borib juda band qilishadi. Haligi bolani bo'sh vaqti yo'q. Bekorchi qolib ketmasin deb. Chunki to'ppa-to'g'ri bekorchi qolib ketgan bola buzilib ketadi, misol uchun. Nima qilishini bilmaydi-da, misol uchun bir soat, 2 soat vaqtim bor deydi, qo'shiladi bekorchilarga, keyin ketdi va qarasang keyin hozirgi kunda juda ham vashi rivojlanib ketyapti bu. Biz uchun bilmayman, bu xavf-da. Misol uchun mana ko'pchilik hozir ham bir savol berdim-da bolalarga. 20 ta odam o'tiribdi aytayman. Menga qaranglar deyman, hamma farzand katta qilyapsizlar. Farzand katta qilyapsiz. Xavf yo'qmi deyman. Nima deydi, anaqanglar yo'qmi desam, почти hamma bor deyapti-da. Farzandimiz kim bo'lar ekan deb o'ylayapti-da bu narsani. Chunki to'g'ri, misol uchun yoshligidan agar noto'g'ri yo'lga kirib qolsa, endi to'g'ri qaytadigani ham bor. Lekin iloji boricha mana shu yo'lga kirmaslik uchun bolalarimizni baribir nazoratni kuchaytirishimiz kerak. Iloji boricha ko'proq bir narsa bilan band qilib qo'yishimiz kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Juda to'g'ri. Endi masalan o'sha aytganingda boshida o'sha fundamentni to'g'ri qo'yilsa, yog'i bola olib ketadi. Lekin o'sha bolani ham Amerikada bir narsasi, o'sha taraf yaxshi ta'lim, ular bolani eshitishadi. Masalan, bola nimaga qiziqyapti? Muzikagami, chizishgami, yo matematikami, o'shanga qarab ular harakat qiladi. Bu yaxshi narsa. Chunki baribir bolani qanaqadir qiziqishi bo'ladi bir narsaga-da, o'shani qarab, masalan, futbolist bo'lmoqchida yoki rassom bo'lmoqchi, o'shanga qarab, o'sha darslarni ham o'shanga qarab qilib berishadi-da. Bu yaxshi narsa, chunki hamma ham matematik bo'lsa bo'lmaydi. Bizga har xil anaqalar kerak, haligi talantlar kerak, masalan, muzikant kerak, rassom kerak. O'shaning uchun o'sha narsaga juda yaxshi qarashadi. Lekin yana undan ortiq har xil fanlarni ularga ko'rsatib beradi, tanlattiradi. U bir marta bo'lsa ham olib ko'radi-da, o'sha ko'radi, yoqadimi, yoqmadimi, o'shanga qarab o'zgartiradi. Xo'p, mana shu частный maktabda bo'lsan, davlat maktablarida bo'lsanda qanchalik farqli?
effekti bormi yo'qmi? Effekt- Частный zo'rroqmi yo davlat anaqasimi? Farqi nimada? endi yashash joyingga qarab, masalan Amerikada shunaqa joylar bor, juda ham qimmat, uylar qimmat. Nimaga deb qarasang, bu o'sha yerdagi maktab sistemasi juda ham yuqori o'rinda, davlatniki. Shtatlardan shtatga farq qiladi. Masalan, Nyu-Yorklar qimmat joylar, Shunaqa, to'g'rimi? shunaqa. Rayondan даже rayonga farq qiladi. Masalan, Yunusobodlar, Mirzo Ulug'bek bo'lsa, o'shunaqa rayonlarda ham даже farq qiladi. O'shaning uchun odamlar o'shanga qarab ko'chadi. Butun oilasini ko'chib, o'sha rayonga ko'chib oladi, chunki juda ham yaxshi davlatda yaxshi maktab bo'lgancha o'sha yerga ko'chadi. O'shanga odamlar birinchi o'rinda o'sha narsalarni qaraydi. Bu uyg'otganda birinchi bo'lib o'sha maktab sistemasi qanaqa ekan deb qarab keyin ko'chadi. Uy chiroyli anaqasiga ham qaraydi, lekin birinchi o'rin bolasiga o'shani. Bu kinolarda ham ko'rganman. Chunki kinolarda bilsang, anu butun oilasidan ko'chib ketadi, misol uchun. Aytadi, "Syomma переезжаем" deydi. Ko'chirsan boshqa shtatga. Nimaga desa, chunki u уже maqsad qiladi-da, mana shu narsa bor, bolam anaqa bo'lmasin deb turib olib ketadi. Bu kinolarda ham ko'rganman-da bu narsani. Shunaqa narsa, katta narsa, o'shaning uchun u yerda ham xuddi bizani madayatimizga ota-ona juda bolasini juda ham yaxshi ahamiyat beradi, yaxshilab hamma tomonlama qaraydi. Xuddi shu narsa ularda ham bor. Ko'ramiz, amerikanlarni ham o'zi yaxshi tarafi mana shu bolasiga juda ham yaxshi e'tibor beradi, qarab, har bitta detaliga qarab ahamiyat beradi. Demak, birinchi o'rinda hozir men bilishim bo'yicha bu ta'lim, to'g'rimi? Ta'lim. Endi madaniyat boya aytganingdek, to'g'ri, u vaqti kelib, misol uchun, endi u yerda boshqacharoq ekan. Men misol uchun bu narsaga endi men qarshilik qila olmayman, o'zlarining madaniyati. Lekin to'g'ri, bir tarafdan boya aytganingdek, biz baribir misol uchun ota-onamiz oldida bo'lishni xohlaymiz. Misol uchun, ota-onamiz bizani katta qildi-da, endi katta qilgandan keyin yuvib tarab shu voyaga yetkazgandan keyin tashlab ketish bizning madaniyatimizga to'g'ri. Bizda yo'q. Chunki bizani ustunligimiz ham mana shunda. Chunki voyaga yetganimizdan keyin shu misol uchun yaxshi joylarda ishlab, ota-onamizni duosini olib yurishimiz bizani yana ham yuksakroq, misol uchun yaxshi natijalarga erishtiradi. Chunki duoda juda ham gap ko'p-da. Ota-onaning duosini baribir olib yurish kerak deb o'ylayman-da. Juda to'g'ri. Xo'p, keyin yana bitta savol. Mana men bu Amerikada amerikanskiy kinolarda ko'p ko'rganman-da. Kinolarda ko'rsatadi-yu, misol uchun mana qora tanlilar bor, misol uchun oq tanlilar bor. Hozirgacha ham bu narsa anaqami? Odam ajratish shunaqa narsalar bor, to'g'rimi? Endi bor, endi menimcha hamma joyda ham bo'lsa kerak, lekin u yerda baribir bor. Ya'ni ancha yil bo'lib ketdi o'zgarishlarga, lekin baribir ozgincha bo'lsa ham bo'lib turadi bir xil joylarda joyiga qarab. Masalan, Amerikada ham masalan o'sha pastroq shtatlarida boshqacha madaniyat, misol boshqacha tarix bo'yicha ularda boshqacha tushuncha bor shu narsa haqida, shu tema haqida. O'shancha bir xil joylarda sal bo'lib turadi, bir xil tushunmovchiliklar, kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Bu narsa yo'q demayman. Lekin baribir ancha yaxshi, masalan, hurmat qilish. Amerikada shu narsa yaxshi. Qanaqangi mamlakatdan kelgan bo'lsangiz ham yoki boshqa bir teriz rangi boshqacha bo'lsa ham baribir hurmat qilib gaplashiladi. Inson huquqlari turadi, birinchi o'rinda turadi. Inson huquqi juda yuqori turadi. Endi odamlar hurmat bilan gaplashadi. Masalan, restoranga yo bu joyda kirsang baribir please, thank you qilib yaxshi gaplashadi, kulib gaplashadi. Shu narsa yaxshi, chunki baribir u yerda Amerika ham butun immigrantlar mamlakati-da. Hamma baribir Amerika qattiq kelgan. Bunday olib qarasangiz, masalan, o'sha prezidentlari ham, boshqalari ham hammasi boshqa joydan kelgan. Tagini bunday qarasangiz, Germaniyadan kelgan, yoqdan kelgan. O'shanga nima deydi, hamma baribir u yerda mehmon hisoblanadi. Asosiy u yerda yashaydigan odamlar o'zi indeyslar bo'lgan, Amerikan indeyslar bo'lgan. O'shaning uchun u yerda ham hozir shunaqangi hayot ketyaptiki, hamma bir-biri bilan qo'shilishib, gaplashib, mana shunaqa hayot ketyapti. Xo'p, endi misol uchun to'g'ri, migrantlar juda ham ko'p. O'zbekistonliklarga qanaqa qarashadi? U yerda misol uchun mana diasporalar bor, to'g'rimi? Diasporalar. O'zbekistonliklarning misol uchun u yerdagi hozirgi holati qanaqa? O'zbekistonliklar hozir solishtiradigan bo'lsak, 30 yil oldin qanaqa edi, hozir qanaqa? 30 yil oldin masalan ko'p o'zbeklar kam edi 30 yil oldin. Men u 97-yilda ketganimda, men masalan Filadelfiyada endi o'zbekcha ovqat rosa sog'inardim. Faqat bitta restoran bo'lardi Toshkentda. U Powerda ham
ursidi. Endi osh ham o'xshamagan edi. Ha, Baribir O'zbekistondagi yeyveradi. osh chiqmaydi O'zbekda baribir, osh chiqmagan, baribir yeganmiz. Uy sog'inib, endi shu osh sog'inib borib o'sha yerga borardim. O'sha uy sog'inib qolganimda borib o'sha yerda restoranda o'tirib, o'sha bilan non yeb, anaqalarni yeb, boshlanib sal uy anaqa qilardi, yaxshi bo'lardi. Hozir mana bizda bir 30 ta restoran bor. Filadelfiya o'zida 30 tadan oshib. New York, Bruklinda undan ham ko'p. Shunaqangi katta supermarketlar bor, Toshkent, Samarqand. Juda ko'p. Nima ovqat xohlasang bor. Hozir qozonqob deysanmi, bu osh har kuni osh qilishadi. Non yopishyapti, somsa har kuni svejiy. Haligi uyni sog'inishga ham ulgurmaysan menimcha. Bu har kuni mana shunaqa narsa bo'lib, hozir juda ham o'zgarish ko'p. Bizning o'zbeklarni ham ancha yuqori darajalarga erishgan mana shu 30 yil ichida juda katta korxonalar, kompaniyalarda ishlashyapti. Keyin yana ham ko'proq bizneslar ochishyapti o'zligi. Ko'rsang juda g'ururlansan-da, masalan, faqat logistika sohasida emas, boshqa sohalarda ham. Endi bizda ko'pchilik o'ylaydi, Amerika desachi trak ko'plarga, Yo'q, to'g'ri endi trakchilar juda ham ko'p. Trakchilar juda ko'p. Juda ko'p, lekin hozirgi kunda menimcha bilishim bo'yicha yana muammoga aylanyapti. Уже yaqinda mana anaqa chiqib qoldi, o'qidim. Уже amerikaliklar o'zlari ham to'polon qilayotgan ekanda. Ana o'zimizga ham ish qolmayapti. Ko'payib ketgandan уже O'zbekistondan juda ham ko'p trakchilar kelib ishlayapti deb. Bunt ko'tarishganmi, nima qilishgan bilmayman. Shunaqa hozir endi o'sha logistika trakdan tashqari shunaqangi boshqa sohalarga ham o'zbeklar juda ham yuqori darajada qiziqish bor. Bitta tanishimiz bor, masalan, Tesla'da ishlaydi, Google'da ishlaydi, boshqa joylarda. Endi juda yaxshi. Bu men xursand bo'laman, chunki bizani o'sha vatandoshlarimiz endi bizlar uchun bu g'urur. O'zbekistonda o'sha borib shu Amerikada shunaqa katta joylarda ishlashyapti, katta banklarda ishlashyapti. Bu juda ham yaxshi narsa va yoshlarga ham yaxshi motivatsiya beradi. Yana faqat trak emas, boshqa sohalarda ham mana o'zbeklar ishni juda ham yaxshi olib boryapti. Mana shu bizani xursand qiladi. Hozirgi yoshlarga, misol uchun Sharof, juda ham ko'p O'zbekistonda yoshlar, misol uchun Amerika orzusi deydi. Intilishadi baribir. To'g'ri, u yerda misol uchun oyliklar, boshqa narsalar baland, misol uchun hayot tarzi misol uchun boshqacha, yaxshi deb aniq qilishadi. Bu hamma intiladi. Sen mana shaxsan 30 yil Amerikada yashading, to'g'ri? 3 ta nima tavsiya bera olasan yoshlarga? Mana 3 ta tavsiya Amerikaga borishdan oldin mana shu 3 ta narsani qilib borgan yaxshi deb 3 ta tavsiya. Qiziq savol bo'ldi. 3 ta menimcha birinchisi bu maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Masalan, maqsad nima o'zi? O'sha maqsad bo'lish kerakki, o'sha bitta ilm yoki kasbni o'rganish bo'lish kerak. Endi pul ko'pincha odamlarni o'zgartiradi. O'shaning uchun bu pulni maqsad qilish kerak emas. Yaxshi bitta ilm yoki kasbni egasi bo'lsang, pul seni oqtarib keladi. Orqangdan pul keladi o'zi. O'shaning uchun men o'ylayman shu maqsadni, niyatni to'g'ri qo'yib olish kerak birinchi o'rinda. Ikkinchisi shu ota-onani duosini olib, o'sha tarbiyasini yaxshi, o'sha nasihatlarni olish. Bu juda ham muhim, chunki uzoq safarga, uzoq joyga ketganda bu narsalar hali juda yordam beradi. Qiyin kunlarda, yaxshi kunlarda shuni eslaysiz. Men ham shu adamlarning, oyimlarning gaplarini eslayman, ko'p eslayman, har kuni eslayman, chunki ular to'g'ri narsalar aytishgan bizga. O'sha paytda eshitganimizda uncha parvo qilmaysan, lekin keyinchalik bu narsa to'g'riligini yana kelib chiqadi. O'sha narsa muhim, nasihat olish, yaxshi tarbiya olish. Va uchinchi narsa o'z ustida ishlash. O'sha 35-40 yoshgacha yoshlar o'zini ustida ishlashi kerak. Hech kim senga eshikni ochib bermaydi. Seni kelajaging uchun-da. O'zing ishlab o'sha ustingda ishlashing kerak. Boshqa tillar o'rganishing kerak. Masalan, faqat ingliz tili emas. Masalan, bir xillarni bilaman, даже o'zbeklar ispan tili yoki boshqa tillarni ham o'rganishyapti yoki bor magistratura tashqari yana nima deydi, doktorskiy qilishyapti, boshqa narsalar yoki boshqa kompaniyalarda ishlab hunar o'rganishyapti. O'shaning uchun odam o'zini ustida ishlamasa, bu yangi cho'qqilarga erishish qiyin bo'ladi-da. Til bilish ham muhim. Til bilish. Til bilish lekin o'ta muhim, to'g'rimi? Shunaqa. Chunki ko'pchilik meni bilaman, ketganlar bor, bilmaydiganlar ham bor. Shunaqa bor. Ketgan tilni o'rganmaganda, bo'ldi, boraman, shu yerda ishlayman, bo'ldi, trakchi bo'lsam haydab yuraman, o'ziga. Xuddi shunaqa. Qanchalik to'g'ri bu narsa? O'sha sen aytgandek bor bir xillar bilan tanishamiz, o'zbeklar bilan
umuman inglizcha bilmaydida. Endi bizdan yordam so'rasa, masalan, mana buni tarjima qilib bering, mana bu dokument qila olmayapman, bir narsa. Ya'ni yordam beramiz, lekin men qoyil qolaman, shular bir 5-10 yil yashagan, lekin hali ham tilni bilmaydi. Lekin bu narsa ko'p joylarga to'sqin bo'ladi, chunki til bilmasang ko'plar bilan tanisha olmaysan, ko'p ishlaga ham kira olmaysan. O'sha nabrot hayotni qiyin qilib qo'yadi. Ishga kirish varianting kichkina bo'lib qoladi. To'g'ri. O'zimizda ham mana hozirgi kunda networking o'ta muhimda. Rivojlanish uchun, odam o'sish uchun networking juda ham muhim bo'lgan narsa. Любой sohada, bu biznes bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, farqi yo'q. Networking juda ham muhim. Juda ham muhim. Chunki ko'pchilik mana misol uchun endi borda bizda shunaqa narsa, qo'shilamanmi, men o'zim hal qilib olaman, men o'zim yo'q, unaqa bo'lish kerak emas. Iloji boricha misol uchun mana endi biz biznesmen bo'lganimiz uchun biznes olamida maksimal darajada borku, o'zimizdan ko'proq natijalarga erishgan odamlarga harakat qilaman-da qo'shilishga. Qani bilay, uni ham fikrini eshiting, qanaqa berishdi bu anaqaga deb, uni ham bal maslahatini olaman. Chunki bu networking. Bu yana ham odamni rivojlantiradi-da. To'g'ri. Xo'p, Sharaf, sen hozir o'sha Amerikaga borganingdan keyin juda ham ko'p prezidentlarni ko'rding, o'zgardi-ku, to'g'rimi? Nechtadir prezident o'zgardi. Qanaqa farq hozirgi zamon, hozir kunga kelguncha farqi emas. Baland pastligi bo'ladimi? Ha, juda boshqacha. U 97-yilda menimcha Bushmidi yo Clintonmidi menimcha prezident, lekin juda katta farq bor. Har bitta prezident o'zini maqsadi bilan keladi, bir o'zini anaqasi bilan. Lekin o'zgarish juda katta. 97-yil bilan hozirgina taqqoslasak, Amerika juda ham oddiy bo'lgan. 97-yilda masalan oddiy narsa, masalan aeroportda suv bilan bemalol o'tib ketaveradi. Haligi hech narsa tekshirmasdi. Suvmi, oyog'ingizni ham yechmasdingiz, hech narsa tekshirmasdi. Unaqa skanerlar yo'q edi. Kirib ketaverasiz. Oddiy bo'lgan. Oddiy bo'lgan, kirib ketaverasiz. Hozir ham oyog'ingizni ham yechasiz, hamma narsani anaqa qilishga boshqacha. O'shaning uchun dunyo ancha o'zgardi 30 yil ichida. Yana bitta narsa, qiziq narsa, mana prezidentlarni aytdi, lekin o'sha paytda bizning telefonimiz, sotli telefon yo'q edi u paytda. Internet, Wi-Fi yo'q edi. Biz ota-onamiz bilan bir oyda bir marta gaplashardik, telefon qilib. Men shu oy oxiri 29-da soat 5 da sizga telefon qilaman dedim. Keyin shu bilan qo'yib, o'sha vaqtda kelishardi, keyin men kartochka olib, shuni telefon qilib gaplashardik. Bu yuzimizni ham ko'rmasdik. Keyin bu 2000-yillarda haligi Skype bir anaqalar telefonlar chiqqandan keyin salmoq ko'radigan bo'ldik. Ungacha umuman ko'rmasdik, o'sha ham o'zi qiyin qilardi. Lekin o'sha tarafdan mana qancha 30 yil ichida o'zgarishlar bo'lib, texnologiya hozir yoshlarga osonroq. Masalan, har kuni ertalab ham gaplashadi oyisi bilan yo ota-onasi bilan. Chet elda bo'lsa, hozir juda ham yaxshi. Mana bir ikkita jiyanlarim mana o'qiydi boshqa mamlakatlarda, ularga oson. Ertalab gaplashadi, kechqurun gaplashadi. Unaqa ularga aytaman shunaqa, bizga paytda bunaqa narsalar yo'q edi. Sizlarga hozir maza bo'lyapti deb aytib qo'yaman. O'shanga juda katta farq bor. Hayotda ham, ekonomikasida ham ancha hozir o'zgarishlar bo'lgan, bilasan o'zing ham. Lekin men nimaga quvonaman, hozir mana Amerikada shunaqangi o'zbeklar ko'paygan, mana Floridada ham, New York, New Jerseyga borsang ham juda ko'p o'zbeklar bir yo'llarda ham ko'rib qolaman, anaqa yoki bir xil magazinlarda ko'rib qolamiz, o'zbeklarni juda ko'p. Men xursandman, chunki bular ham mana kelib shunaqangi o'zligi biznes ochyapti, har xil narsalar o'sha yerda yaxshi anaqalar ko'payyapti, mahallalar ko'payyapti o'zbek. Podдержка qilishi qanchalik? Anaqa podдержка bir-birini, shu o'zbek kelsa misol, o'zbekga podдержка. Yo, yaxshi, juda yaxshi. Mana bizda o'sha vatandoshlar jamiyati bor, masalan, Philadelphia ham boshliqlari, ularning ham ismlari Sharofuddiniki juda yaxshi, ahil, hammani yig'ib turadilar. Kimdir mazasi bo'lmasa borib ko'rib kelishadi, ana qilib xabar olishadi, juda yaxshi. Men u tarafdan juda xursandman. Shu yaxshi ishlarni qilishadi. Odam mana hozir 1-sentyabrda mana katta osh berishadi. Shu Philadelphia'da, New Yorkda Mustaqillik kuniga juda katta osh bo'ladi. Oldingi safar mana Chusti ham keldilar, ular ham osh qilishdi, bir qancha 1 tonna osh damlashdi shu yerda. Juda chiroyli bo'ldi, zo'r bo'ldi. Mana shunaqa har xil narsalar qilib turishadi, yaxshi, ahil, bir-biriga yordam berib turishadi shunaqa. Amerikaga ko'plar boradi. Hozirgi kunda qaysi soha egalari misol uchun bu yerda o'rganib borgani yaxshi? Qaysi soha? Yaxshi savol bu. Hozir mana искусственный intellekt deydi, yo AI, artificial intelligence rosa rivojlangan. Hozir dunyo bo'yicha mana
Amerika bilan Xitoy va boshqa mamlakatlar juda ham rivojlanib ketyapti. Shu artificial intelligence AI juda ham muhim bu narsa. Buni hamma yoshlar hozir o'rganish kerak. O'zbekistonda hamma yoshlar, men tavsiyam shu anaqani shu narsani, texnologiyani o'rganish kerak. Chunki hozir nima bo'lyapti? Bu искусственный intellekt ko'p odamlarni ishini o'zgartiryapti. Mana yurist bo'lsangiz yoki finansda ishlasangiz yoki logistika ishlasangiz, любой soha, даже e-commerce, mana soham e-commerce va digital marketing, mana shu sohalarda juda ham katta o'zgarish bo'lyapti. Даже bir xil ishlarni yo'qotishyapti. Chunki bu искусственный intellekt ham o'sha analiz qilish, data analiz va shunaqalarni qilib beryapti. Juda cho'tki qilib beryapti. Hozir mana shu amerikanskiy kompaniyada sal сокращение bo'lyapti, chunki mana shunaqa texnologiyani ishlatib, sal ishchilarni kamaytirishyapti. O'shaning uchun bizning yoshlar shu narsaga e'tibor berish kerak, chunki bu narsa har bitta sohaga ta'sir qiladi. Искусственный intellekt, artificial intelligence juda ham muhim narsa. Hozir juda katta o'zgarish ketyapti. Mana hozir Xitoyda ham, Amerikada ham ekonomikaga juda katta ta'sir qilyapti. O'shanga mani tavsiyam shu data analiz, o'sha искусственный intellekt, AI larni yaxshi o'rganish kerak. O'shani bilib, qanaqa ishlatish, qanaqa bir-biriga bog'lash, bir xil texnologiyalarni bir-biriga bog'lash, integration deydi. O'sha AI integration, o'shalarni yaxshi bilib olish kerak bizning yoshlar. Demak, hozir bu sohani bilgan, sen aytayotgan shu maslahat qilayotgan bilgan odam Amerikada demak уже востребованный odam hisoblanadi. Juda ham востребованный katta bo'ladi. Mana hozir mana Facebook o'sha butun Amerika bo'yicha, dunyo bo'yicha yaxshi o'sha искусственный intellekt biladigan odamlarni talantini olyapti. Bittasiga o'qidim, yaqinda $1 million maosh beryapti. Chunki nimaga? $1 million. $1 million, ha? Ochiq, ha? Yo'q, o'sha 1 yiliga-da. 1 million yoki undan ham ko'p, bir xillarga 10 million beryapti. Chunki nimaga? Chunki u o'sha undan talantini ishlatib, yangi texnologiyalar qurishyapti. O'sha искусственный intellekt ustiga yana bir narsalar qurib, narsalar yashashyapti. Hozir shunaqaga kelyaptiki, bir xil o'sha AI sistemalar bir-biri bilan gaplashib, o'zi bir narsani research qilyapti. O'sha masalan, даже hozir mana yangi narsalar chiqdi. Yaqinda bitta konferensiyada anaqamiz bor, gaplashamiz bu haqida. O'zi o'sha sistemalar olib sotish qilyapti. Masalan, sen aytasan, menga mana bunaqa krossovka kerak, mana bunaqa narxda, mana shu 2 kunda menga kelsin. Dastur aytasan, o'sha искусственный intellekt. Sen o'zingni xohishingni kirasan, u borib hamma millionta o'sha veb-saytlarni, shopping, anaqa e-commerce saytlarini qarab, o'zi senga eng ma'qulini ko'rsatadi. Sen okey desang, bo'ldi, o'shani olib, senga yuboradi. Mana shunaqangi kuchli bo'lib ketyapti. O'shaning uchun bunga ahamiyat berish kerak, chunki bizani qiladigan hamma ishlarimizga, biznesda, boshqada hammasiga ta'sir qiladi. Davlatda ham ishlarga ta'sir. Juda ham ko'p kasblar yo'q bo'lib ketadi deb o'zi shunaqa bor, spiskasi ham bor. Shunaqa bo'lyapti, hozir bir xil kasblar уже yo'qolyapti, sekin-sekin kamayib ketyapti. O'shanga men o'ylayman shu sohani juda ham yaxshilab mahkam o'rganish kerak, iloji boricha o'sha mutaxassislik qilib o'sha narni o'rganish kerak deb o'ylayman. Zo'r. Xo'p, Sharof, endi misol uchun 30 yil Amerikada yashash bu oson emas. Bu juda ham qiyin. Bu o'zingni hayotingda bir qanaqadir voqealar bo'lganmi? Endi ko'pchiligiga qiziq, misol uchun, endi to'g'ri bizning sohamiz misol uchun biznes bo'lgan, o'zing ham baribir biznes sohasida bo'lganing uchun, lekin baribir qiziqarli voqealar ko'pligiga qiziqda. Qanaqa voqealar bo'lgan hayotingda bunday? Qiziq narsa, endi men o'sha institut paytimda o'sha bir organizatsiyalar bilan qo'shilib o'sha yerda ishlab, volontyorlik qilib anaqa qilganman. Shu meni ishim o'sha kompaniyadan spikerlar olib kelish, o'sha o'quvchilarga bir motivatsiya berish edi. Shu orqali bir anaqa qilib, shu spikerlarni olib kelib, anaqa qilib, keyin ular ham menga qarab qiziqib, "Sen o'zing nima qilyapsan, nima ish qilyapsan?" deb menga qiziqdi. Keyin men ular bilan gaplashib, yaxshi anaqa qilganim uchun keyin meni ishga oldi. Demoqchimanki, o'sha networking saytda, shu biznesda ham juda ham muhim narsa-da, muomala. Shu muomala juda ham muhim narsa. Hozir yoshlar ko'plar telefonda o'tiradi-da,
muomalani yo'qotishyapti. Qanaqa qilib odamlar bilan gaplashish, qanaqa chunki qilib odam bilan odam kontakt boshqa narsa-da, bu juda kontakt boshqa narsa, juda texnologiya yaxshi, juda ham kerak narsa, lekin ko'pincha mana bu muomala qilishlar yo'qolib ketyapti. Qanaqa qilib gaplashib, qanaqa odamni bir narsaga ishontirish yoki bir narsa bilan kelishish. Chunki biznesda o'zing bilasan yaxshi, ko'p narsalarda kelishish kerak. Kelisha olmasang biznes yurmaydi. O'shanga shunaqa narsa bo'lgan. Qilib keyin shu orqali boshqa o'rtoqlarimga ham shunaqa qilib ish topib berganman. Shunaqa qilib o'shanga nima deydi, muomala birinchi o'rinda turadi. Iloji bo'lsa shuni yaxshi o'rganish kerak. Telefonda faqat qarab qolmaslik kerak. Shu narsa bor. Bir voqeaga o'sha birinchi borganimda men turgan Amerikan oila vegetarian ekan. Men bilmas ekanman, bu yoqdan borib u yerda nima qildi deb biz go'sht yemaymiz dedi. Bu qanaqasi bu nima ekan? Men endi u paytda bilmasdim nima ekan deb. Yana qilib, shunaqa qilib bir 5 yil vegetarian bo'ldim. Go'sht yemadim. Go'sht yemadim, go'sht yemadim. Qanaqa bo'lar ekan go'sht yemadim? Juda ajoyib bo'lar ekan. Keyin bir qaytib kelganda, Toshkentga O'zbekistonga kelganda, osh suzishdi, qazi-mazi bir narsalar qilib qo'yishdi. G'alati tuyulyapti. Juda g'alati tuyulib, sal boshim aylanib qoldi hali osh yegandan keyin, chunki unaqa yemaganmiz kuchli ovqat. O'shanga o'shaqa narsaga ham ko'nikib ketdik. Haligi go'sht yemay 5 yil, men hayolimda yo'q unaqa narsa. O'shaqa narsalarni ham ko'rdik. O'zi bu qanaqa topgansan ularni u borganingda? O'sha bizning programma bo'yicha oila tanlagan, nima deydi, har bir 40 ta, o'sha bir 3000 ta odamdan 40 ta student tanlashdi Toshkentda. O'shalar yig'ib, o'sha amerikanskiy organizatsiya yuborgan bizani, o'sha oilalarga tushib nima qilganmiz. Keyin bitta o'sha 40 tadan bitta qizimiz o'sha Farg'onadan edi. U borib juda ham oddiy qishloq anaqasidan kelib chiqqan oiladan kelgan oddiy qiz edi. U qaytib kelsa umuman o'zgarib ketdi. U boshqa mamlakatga tushib, hali kulturasi o'zgarib, Atlasda ketdi, qaytib kelib, umuman amerikanchasiga qaytib keldi. U hammamiz hayron qoldik. Ta'sir qiladi. Biz hayron qoldik. Yursang qorasi yuqadi. Biz hayron qoldik, ana qilib, umuman tanib bo'lmaydigan darajada bo'lib narsa bo'ldi. Yo'q, shunaqa nima deydi, bilib bo'lmaydi. Xatga borganingizda boshqa mamlakatda har xil qiyinchiliklar bo'ladi. Даже o'zingiz kutmagan holda vegetarian bo'lib ketar ekansiz yoki boshqa anaqa anaqalarni ko'rdik. Nima deydi? Qiyinchilik. Keyin ko'pincha mana shu kinolarda ko'ramiz-ku. Endi ular ham misol uchun kinolar ham baribir qayerdandir oladi. Misol uchun amerikanskiy kinolar ko'pincha o'sha bo'lgan voqealarga asoslangan yoki to'g'ri endi fantastikalarni o'ylab topishadi, lekin ko'proq bo'lgan voqealarga asoslanib qiladi-da. Men kinolarda ko'p ko'raman, misol uchun kelib turib, misol uchun bu joyga kirib pistolet shundoq qilib, "Mani" deydi-ku, pulni ber, bo'lmasa otangni o'ldiraman deydi-ku, misol uchun. Mana shunaqa qilib o'zi bormi shunaqa narsani? Shunaqa ham bor. O'zimda ham bo'lgan. Men bir aytib berdim senga, men bir o'sha ishlab yurganimizda kechqurun qaytib kelayotganda o'sha poyezdning stansiyada kirganimda, o'sha hojixonaga kirib ketayotganimda ikkita o'sha qora tanli anaqa amerikansklar chiqib ketyapti. Ular juda ko'zi qizarib qolgan, menimcha bir narsa ichib olganmi, chekib olganmi. Kirib anaqa qilganimda shundoq ustimga kelib pistolet ko'rsatib pul berdi ekan hamma narsaga. Endi bitta savetim, agar bunaqa situatsiya hamma narsani berib yuborish kerak haligi. Men ham berib shu soatimga qiziqib qolibdi. Soatim sal anaqa yaxshi soatga yetib berdim. Pulimni berdim, hamma narsani berdim. Keyin olib ketishdi, chunki endi boshqa iloji yo'q, odam qo'rqadi. Haqiqiy kinodagidek gangsterga o'xshab. Aslan aziz muxlislar, bu Amerika degani bu svobodniy strana, xohlagan narsani qilib yuraman degan joyi yo'q. Apasni joylari ham bor. Lekin bitta narsaga shukr qilish kerak. Alhamdulillah, O'zbekistonda bunaqa narsalar yo'q. O'zimizning ona vatanimiz ham baribir bezopasnost bo'yicha baribir. To'g'ri. Shuning uchun shukr qilishni o'rganish kerak. Juda to'g'ri. O'ylar endi men yonida hech kim yo'q, juda qo'rqib ketganman u paytda. Keyin shundoq chiqib politsiyskiy anaqaga bordim, senga borsam, butun shahar bo'yi 1 soat meni aylantirib yurdi. Har bitta odam to'xtatib ko'chada, "Mana shu odam shumi, yo'qmi?" deb. Men ham g'alati bo'ldim. Yo'q, o'xshamaydi qilib. Oxirsi endi o'zi hamma poyezdlar ham o'zi yurmayapti. Kecha soat 2 bo'ldi.
haligi politseyskiy bittasi mashinada orqasida o'tirdim, g'alati kinolarga o'xshab g'alati bo'lar ekan, orqasida o'tirib uyimgacha tashlab qo'ydi oxirisi. Uzoq joyda. Mana shuni o'zi bitta kino. Kino, men o'tirib ketyapman, men politseyskiy orqasida ketyapman, haligi kinolarga o'xshab, haligi qiziq bo'lar ekan. Lekin juda yaxshi ularda ham anaqalari muomalali odamlar yaxshi. Endi shunaqada ham bo'ldi, shunaqa. Mana ko'pincha ko'rsatishadi-yu, Amerikada misol uchun politsiyskilar qo'pol deydi, uradi, boshqa deydi-da. Misol uchun ular ham menimcha o'zidan o'zi unaqa urib ketmasa kerak, to'g'rimi? Yo'q. O'zining qonun qoidalari bor, to'g'rimi? Qonun qoidalari bor. Masalan, mashinani to'xtatganda mashinadan tushish mumkin emas. Ular shunaqangi qoidasi bor. U tushsangiz, siz u narsa qiladigan deb tushunadi-da, shunaqa ular ham shunaqa muomala qiladi. O'shaning uchun birinchi narsa o'sha mashinadan tushilmaydi masalan. Instruksiya bo'yicha o'sha dokumentlaringizni berasiz, shunaqa qiladi. Bir kuni kechqurun soat 12 edi, shu uyim shuna yonida stop anaqa belgisi bor edi. Men endi kech hozir hamma uxlayapti, svetli yo'q, qorong'i. Shuni qaylib ketdim, politsiya to'xta. Shuni o'tirgan ekanda, qorong'ida kutib o'tirgan ekan. Shuni ushadi meni. Ushadi, keyin voy dedim, hozir endi katta anaqa berib, shtraf berib narsa qiladi, stopda endi to'xtash kerak edi u yerda. Qisam aytdi, nima to'xtashga ham harakat qilmadinglar dedi. Uzr dedim, aka endi anaqa kapitan uzr qildim. Sal anaqa qildim endi, uzr uyga kech charchab qoldim, kech bo'ldi bu narsa dedim. Hozir bo'pti, o'tirib tur dedi. Endi u chiqmaysiz, o'tirib turasiz. Tekshirdi, qarasa endi men anaqa ko'p shtraflarim yo'q. Keyin oldim kelib bo'pti, bu safar bermayman, keyingi safar beraman dedi. Endi qara muomalada bu yerda ham yaxshi muomala предупреждать qilyapti, yozmayapti. Предупреждать qilyapti, hech narsa shtraf bermadi. Muomala bu yerda ham yaxshi gapirsang, anaqa qilsang, yumshoq gapirsang, ular ham shunaqa qilib yaxshi qaytaradi. Muomalaga qarab javob beradi. O'sha yerda vaziyatdan chiqib ketdik, shunaqa vaziyatdan. O'shanga keyin o'sha stopda har safar обязательно to'xtayman. Qorong'i necha 5 mi soat 3 mi ertalab to'xtayman. Lekin shunaqa nima deydi, muomala baribir juda ham muhim narsa. Chunki yurgan yo'lingda to'g'ri muomala qilib bersang, uzoqqa borasan. Uzoqqa borasan deb to'g'ri aytishadi-da. Shunaqa. Qanaqa voqealar bor? Endi bizga qiziq, ma'lumot o'rnida bitta narsani aytib ketaman. To'g'risini aytaman, hozir maqtasam bu erkalanib ketishi mumkin, lekin haqiqat hayotida 4+ olmagan bola. Faqat 5 olgan. A'lochi bo'lgan, to'g'risini men bekitmayman. Andaj ko'chirardim. Chunki bu partada, birinchi partada o'tirardi. O'sha o'qituvchilar yaqinroq joyda. Birorta fan yo'qki, hammasi 5+ bo'lgan. Biz ham kerakli paytda ko'chirardik. Bizga yordam berardi. Sharof yonidan mundoq qilib, Sharof, qaraversa, mundoq qilib nima deb qo'yardi. Men sal tushunmadim desa, bo'pti, mayli, ko'chirib yubordim. Esingda ko'chirtirardim. Bor, o'sha ko'chirib olardi dedi. Mana mashi ham barib qara, o'sha nima deydi, o'sha paytda qanaqadir bitta yordamda, misol uchun barib so'raysan, bilmagan narsani bilib, bu ham kontakt, bu ham networking. Qanaqadir ma'noda. Endi o'zimiz bilganimiz yaxshi, lekin tushunmagan narsamizni sendan so'rab bilishimiz ham baribir qanaqadir anaqaga yordam berganda hayotimizda tursam, shuning uchun iloji boricha inson insonga muhtoj degandek, bir-biriga yordam berib yurish kerak deyman-da. Juda to'g'ri. Yoshlarga asl bir-biriga yordam berish kerak, iloji boricha borganda o'sha yerda boshqalar bilan tanishib, qancha ko'p o'rtoq orttirsa, o'sha networking haqida gapirdik, shuncha o'ziga oson bo'ladi, kelajakda yordam beradi. Masalan, men o'sha bir konferensiya bo'lib, o'sha yerda gapirib narsa qildim, o'sha universitetda ishlab yurganimda, o'sha yerda orasida bir kishi o'tirgan ekan, men u kishini keyin bir 5 yildan keyin u meni ishga oldi. Men bilmadim, shu paytda u meni eshitgan ekan. O'sha konferensiya gapirganimni, doklad qilganimni eshitib, endi yaxshi bola ekan, u bu narsa qilib, endi keyin meni intervyu qildi. Men aytdim, "Sen qayerdan bilasan? Men ishga chaqirib narsa qildi." Dedim, o'sha paytda o'sha konferensiyada gapiruvding. 5 yil oldin, o'sha esimda qoldi. Yaxshi narsalar bilar ekansan, o'shanga seni ishga taklif qilaman deb ishga oldi keyin. O'sha demoqchiman, haligi bilmaysan, bir xillarda bir xil odamlar bilan tanishib qolasan, keyinchalik bir sanki qanaqadir bir narsalarga yordami tegib, yo bir narsa kimdir bilan tanishtirib qo'yadi, yo bir narsa bilan. Shuning uchun bu narsa juda ham muhim narsa. O'sha muomala, networking juda ham yoshlar uchun menimcha eng katta kerakli narsa. Faqat maktab, universitetga borib, uyga kelib yurursa, u ko'p narsadan yutqizadi. Chunki bu narsada yakka-moho bo'lib dedi-yu, endi qo'pol qilib gapirganda. O'shaning uchun shu narsaga ahamiyat berish kerak yoshlar, iloji boricha ko'p odamlar tanishib nima qilish kerak.
o'ta ortishi kerak. Keyin hozir mana hozirgi kunda endi Amerikaga ko'plar intiladi, boshqa bunaqa bo'ladi. Xo'p. Minimalniy прожиточный minimum degan narsa bor, to'g'rimi? Misol uchun, o'rta hisobda misol uchun qancha oylik misol uchun hozirgi kunda? Hozir Amerikada kasbing yo'q, mana misol uchun o'rtacha aytaylik, endi misol uchun hozir balandni ham olmaylik, pastni ham olmaylik, o'rtacha misol uchun mana biliming bor, qo'lingda qanday kasbing bor. O'rtacha maosh qancha? O'rtacha maosh hozir bir 30-35 ming yiliga. Yiliga. Bu taxminan shu yerda bir 3 minglar atrofida bo'ladi. Chunki u yerda yashaydigan joying bir 1000 2000 turadi, keyin yeyish ichishing bo'ladi. 1000 deyotgan arendami bu? Arenda. O'shaning uchun Amerikada odamlar ko'proq topadi, lekin baribir chiqimlar kattaroq. Mashina yana bitta narsa haligi kinoda ko'rishadi, boshqa narsa, u yerda hayot boshqacha. Baribir masalan u yerdagi soliqlar, anaqalar juda katta. Masalan, naloglar, masalan, uy solig'i, oyliging maoshing solig'i, masalan 25% masalan maoshingdan olib tashlaydi o'sha davlat. Federalniy masalan anaqalar, keyin shtatda o'ziniki bo'ladi, yashaydigan joyingda ham bo'ladi. Shunaqa juda ko'p soliqlar. Juda ham katta narushение soliqlardan qochishi. Juda katta narushение. Qamoqgacha oladi, chunki noto'g'ri qilsa ular juda qattiq qaraydi bu narsaga. O'shaning uchun hammasini vaqtida to'lab yurish kerak. Boshqa chiqimlari ham katta bo'ladi. O'shaning uchun bir xillar o'ylashadi, endi dollar topyapti-ku unaqa, lekin baribir u chiqimlar juda katta. Bu yerda ham endi bor, lekin u yerda o'ziga mos. Masalan, $10 topsang, o'sha $5, $6 o'sha naqalarga chiqimlarga ketib qoladi. Demak, hozir sen aytishing bo'yicha $3000 olsam, bu misol uchun $3000 bu katta emas. Baribir yarmidan ko'pi ketib qoladi. Yashashing uchun, ovqatlanishing uchun melchi расходlarga ketib qoladi. Ketib qoladi, juda to'g'ri. Uncha hech qanaqa katta summa qolmas ekanda. Ko'plar orzu qilgandaki, men bir oyda borib $5000, $10000 ishlab kelaman oyda, o'shani hammasini pul uyga jo'nataman degan anaqalar yo'q ekanda. Yo'q, qiyin. Mana ko'p vatandoshlar borishadi, o'shani o'zligi tushunib bir xil qaytib keladi. Chunki juda qiynalib ketadi. Yana bitta narsa, u Amerikada ko'p bu nima deydi, o'zini masalan mazang qochib qolsa, больницаga bu hatto insurance, hamma joyda o'zini insuransi bo'lmasa, u yerda qimmat. Anaqa qilish, lecheniya olish, anaqalar meditsinskiy juda qimmat. Shu tarafdan ham masalan bizda sal bo'lsa ham masalan ko'p anaqalar bor, yordamlar bor. Bilishimcha puling bo'lmasa qaramaydi-ku. Puling bo'lmasa juda qiyin bo'ladi. Juda ko'p masalan bola tug'iladimi yo tishingni tuzatsammi yo bir narsalarga ko'p amerikansklar bir xillar даже Meksikaga borib kelyapti yo Turkiyaga borib kelyapti tuzatishga, chunki juda qimmat. Shu darajada qimmat. Shunaqa qimmat. Shunaqa misol uchun aytib o'tganda yo'l kira to'lab borib kelish ham arzon. Borib kelsang ham bo'li senga yengil tushadi. Chunki hozir masalan bitta masalan tish tuzatsang bir 2-3 ming ketadi. U endi odamlarda har xilda anaqasi qurbi yetishi. O'shaning uchun o'shancha sharoit bor yo'q. O'shaning uchun даже boshqa davlatlarga borib lecheniya olib kelishyapti. O'shaning uchun mana shu tarafdan ham o'shaning uchun aytib qo'ymoqchi. Amerika meditsina sohasida o'qib, misol uchun birorta bir anaqa doktor bo'lib borgani yaxshi ekanda. Ish oladi. Juda yaxshi. Hozir zo'r tema ochdi, chunki meditsina tarafdan hozir ularda yetishmovchilik bor. Ularda hamshiralar juda ham O'zbekistondan borganlar oladi. O'zbekistonda agar hamshira bo'lsa, ularning standartiga to'g'ri keladigan juda ham kerak. Ular shunaqangi katta pul to'laydi. Bitta mana yaqin o'rtog'im ham Ruminiyalik o'rtog'im shu 20 yildan beri o'sha hamshiralik qiladi. U anaqa juda yaxshi to'laydi, oyligi juda katta, qachon xolasa ishlaydi. Masalan 20 soat ishlaydimi, 40 soat ishlaydimi, xohlagan paytda ishlab anaqa qiladi. O'shanga bu ham juda katta soha, juda ham kerak. Boyga aytayotganda, lekin meditsinadan sun'iy intellekt taraqa o'rinlar bor. Seni o'rni boshqa, endi bu boshqa tarafdan, endi bu tarafga ham ketsa bo'ladi. Mana juda ham yaxshi, bu ham soha hisoblanadi.